Ayollarni o'payapsanmi? Birorta ayolga hirs bilan o'p. To'rda video bo'lmang. Bir to'rda man osilmayman aslida lekin. Ha, uni olaman. Ey, naqadar video inchiligiga chiqarib olmangda. Hop. Ey, sen erta o'g'il bola bo'lib birorta ayol kishi o'pging kelyaptimi? Yo, birorta ayolni hirs bilan qarayapsanmi? Yuzlaridan, ko'kraklaridan o'pging kelyapti. Sizlar Sen baqirasizmi? sen o'g'il bolamisan. Ey! Sen ham o'g'il Ya bola. Men bilan. Ayolni o'p. Ya bo'ldi, mayli. E, bizni ishdan kechiktiryapsiz, opa. Ya menga qarang. Menga qarab gapiring, u bolaga emas, menga qarab nima deyapsiz? Ularda alamim bor. Ya alamingiz bo'lsa, dalaga tushiraman, baqirib maza qilib ketasiz. Tushiraymi? Bizni Ya, o'pmang. ya. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ozgina qoldi. Ilhom aka, qarang, ishga kech qolyapmiz. Bo'lmasa tushirib tashlang. Bo'ldi. Men yaxshi gapiryapman. Aka, sen ayolga o'xshayapsiz. Ko'p qoldi.